Onajon, sochlaringizdagi oqlar ko'payganini ko'rsam, yuragim orqaga tortib ketadi. Go'yo vaqt sizni mendan o'g'irlamoqchi bo'layotgandek. Men hali ulg'ayib ulgurmadim. Hali sizga bermoqchi bo'lgan dunyolarim, ko'rsatmoqchi bo'lgan baxtlarim oldinda. Iltimos, qaramay turing. Sizning yuzingizdagi har bir ajin mening xatolarimdan, mening tashvishlarimdan qilgan chandiqdek tuyuladi. Dunyo qanchalik shafqatsiz bo'lmasin, sizning duolaringiz panohida o'zimni hamon kichkina boladek his qilaman. Siz qarimasangiz, men ham yiqilmayman. Onajon, mening jannatim, iltimos, vaqtga taslim bo'lmang.